Qishkunlari har bir avtomobil egasidan ehtiyotkorlik va hushyorlik talab etiladi. Agar bu borada belgilangan qoidalarga amal qilinmaydigan bo'lsa, ko'ngilsiz holatlarning yuzaga kelishi aniq. Jizzaxda 8 ta avtotransport ishtirokida sodir bo'lgan yo'l transport hodisasini aynan hushyorlikka e'tibor berilmaganligining natijasi deyish mumkin. Hodisa 17-yanvar kuni kech soat 21:00 lar atrofida sodir bo'lgan. Jizzaxdan muxbirimiz xabar qiladi. Avtomobillarga yoqilg'i quyish shoxobchasiga benzin yoqilg'isi uchun taxminan 500 metrlar masofada navbatda turgan avtotransportlarning orqa tarafidan kelib urgan avtobus haydovchisi Jizzax viloyat ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizlik xizmati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi bergan ma'lumotga ko'ra rulda hushyorlikni yo'qotgan. Natijada benzinga navbatda turgan 7 ta yengil avtomashinalarga shikast yetgan. Bitta Damas yo'l chetidagi pastlikka dumalab tushib ketgan. Haydovchisiga tez tibbiy yordam ko'rsatilgan. Yaxshiki avtobusda yo'lovchilar bo'lmagan. Hodisa natijasida ag'darilgan Damas'ning ahvolini ko'rib turibsiz va ushbu mashina boshqa mashinalar ichida eng jiddiy zarar ko'rgani va ushbu Damas bugun maxsus avtoturargohga keltirilgan. Shuningdek, ushbu yo'l transport hodisasi natijasida jiddiy zarar ko'rgan boshqa mashinalar ham ushbu avtoturargohga keltirib joylashtirilgan. Joriy yilning 17-yanvar kuni soat taxminan 21:00 atrofida Jizzax shahrining Mustaqillik shoh ko'chasida Jizzax Avtotrans Servis MCG'ga tegishli bo'lgan Anka rusumli transport vositasi Uchtepa Jizzax yo'nalishi bo'yicha harakatlanib kelayotgan vaqtda haydovchi rul boshqaruv vaqtida hushyorlikni yo'qotib, yo'lning o'ng chekka qismida avtomobillarga yoqil quyish maqsadida navbatda turgan transportlar, ya'ni birinchi navbatda Damas rusumli transport vositasiga kelib urilgan. Shundan so'ng avtobus rusumli transport vositasi harakatni davom ettirib, o'zida oldinda bo'lgan 3'te Nexia 2 rusumli transport vositasi, Nexia 3 rusumli transport vositasi, Cobalt hamda Lacetti rusumli transport vositalariga kelib to'qnashib, yo'l transport hodisasi sodir etgan. Mazkur yo'l transport hodisasi natijasida Damas rusumli transport vositasi haydovchisiga birinchi tez tibbiy yordam ko'rsatilgan. Shu kabi hodisalarning oldini olish maqsadida mas'ullar tomonidan sovuq havo harorati boshlangan ilk kunlardan jamoat transportlari haydovchilari uchun targ'ibot va tushuntirish ishlari olib borilgan bo'lsa-da, mavjud qoidalarga amal qilmaslik holatlari uchrab turibdi. Mazkur yo'l transport hodisasi yuzasidan Jizzax viloyati ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizlik xizmati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan surishtiruv ishlari olib borilmoqda. Ko'rilgan zararni qoplash shartlari hamda tartibi surishtiruv natijasida aniqlanib belgilanadi.